Endi yaqinroq kelib, yaxshilab joylashib oling. Masjidlar nimaga quriladi-yu, qayerlarga qurilishi haqida bir rivoyat aytib beraman. Bu rivoyatni menga To'lqinboy hoji Soliyev aytib bergan. Bu rivoyatda keltirilishicha, bir juda katta islom ulamolarini kengashi bo'libdi Misr diyorlarida. Shu kengashda barcha islom olamini ko'zga ko'ringan ulamolari yig'ilishib, fatvolar masalasini hal qiladigan kengash ekan bu. Ya'ni hozirgi kunda yangi chiqayotgan kasblarga yoki ish turlariga, biznes, har xil yo'nalish bo'yicha fatvo berilar ekanda bu yerda. Shunga yig'ilishib turar ekan bir yilda bir marta butun dunyo ulamolari. Shu ulamolar yig'ilishib majlis o'tkazayotgan joyida bir katta odam so'zga chiqibdi. Islom haqida, biznes haqida, fiqh ilmi haqida rosa o'zini ma'ruzasini qilibdi. Shunda bir olim odam o'rnidan turib, "Mumkinmi, savol bersam?" debdi. "Mayli, bering", debdi. Degan ekan, "Bir savolim bor edi, iltimos, shayx, shu masalaga yechim topishga yordam bersangiz", debdi. "Nima masala?" Payg'ambarimiz Muhammad sollallohu alayhi vasallam bu dunyodan o'tganlarida cho'miltirib, yuvib, kafanlashgan sahobalar. Ha, shunaqa qilgan. Shu cho'miltirib kafanlashganda shu yuvilgan suv nima bo'lgan, degan savolni beribdi. Men ham hech eshitmagan ekanman, shu amakimiz menga aytib bergan buni. Qaysi suv desa, payg'ambarimizni yuvintirgan suv nima bo'lgan, debdi. Haligi odam o'ylanib qolibdi endi, nima qilishini bilmasdan. Katta anjuman, hamma olimlar yig'ilgan. O'ylanib turib, "Mumkinmi, bu savolingizga ertaga javob bersam, ma'ruzamni davomida?" debdi. "Ha, albatta bo'ladi", debdi. Kun o'tibdi, ma'ruza tugabdi, yig'ilish tugabdi, hamma ulamolar o'zini nima dam olishga ketibdi. Ertasi kuni yana yig'ilish davom etishi kerak ekan. Haligi katta shayx ulamo rosa o'ylanibdi, kitoblarni olibdi, o'qibdi, ana yerdagi Misrdagi juda katta kutubxonalarda hammasini kirib, kechasi bilganki kitobidan tutibdida, shu payg'ambarimizni yuvintirgan suv nima bo'lgan, degan savolga javob qidiribdi. Hech topolmabdi. Kechqurun ikki rakat namoz o'qib, tahajjudlarni o'qib, Allohdan so'rab, "O'zing yordam bermasang, men juda hijolatda qolaman", deb yotib uxlabdi. Tushiga bir odam kiribdi. Odam kirib, "Nimaga o'ylanib o'tiribsan, ey shayx?" debdi. Desa, "Bugun man anjuman bo'luvdi. Shu anjumanda bir odam shunaqa deb savol berdi: payg'ambarimiz vafot etganlarida bu yuvintirgan suvi nima bo'lgan, degan savolni berdi. Barcha kitoblarni tutib chiqdim kechasi bilan, hech javob topolmadim", desa, "Yur, seni bir yerga olib boraman", debdi. Keyin olib boribdi. Borsa, uzoqda bir oppoq kiyimli odam teskari qarab turgan ekan. Keyin "Shu odamga savolingni ber", debdi. "Nima bo'lgan?" degan ekan. Shu bilan javobni aytibdi. Shayx xursand bo'lgandan mana shunday qilib uyg'onib ketdi. Tursa, soat 3 bo'libdi. "Ey, Xudoga shukur, javobimni topdim, ertaga endi konferensiyada haligi odam turib savol bersa, javob beraman", deb o'rnidan turib, tahoratlarni qilib, namozlarni o'qib, shu bilan konferensiyaga tayyorlanishni boshlabdi. Konferensiya boshlanibdi, ochilishi bo'libdi, hamma so'zga chiqibdi. Navbat yana haligi odamga kelibdi, shayxga. Shayx so'zga chiqibdi, kechagi ma'ruzamni davomida yana islom haqida, islom fiqhi haqida, islom ilmlari haqida rosa ko'p gapirib so'zlabdi, aytibdi, tushuntiribdi. Shundan keyin yana haligi odam turib, "Mumkinmi, savolim bor?" debdi. "Ha, bering", desa, "Kecha sizga payg'ambarimiz Muhammad sollallohu alayhi vasallam bu dunyodan o'tganlarida yuvintirilgan suv qayerga ketganligi haqida savol bergandim. Shuni javobini agar topgan bo'lsangiz, bering", debdi. Degan ekan, haligi odam qarab turib, "Topdim buni javobini", debdi. "Qayerdan topdingiz?" degan ekan, "Uni aytolmayman, lekin javobini aytaman", debdi. "Ha, ayting", debdi. "Payg'ambarimiz Muhammad sollallohu alayhi vasallam vafot etganlarida uni yuvintirgan suv bug' bo'lib osmonga uchib ketgan", debdi. "Yerga tushmagan u suv", debdi. "To qiyomatgacha yomg'ir bo'lib qayerga tomchilab tushsa, shu yerga dunyo tugaguncha masjidlar qurilaveradi", debdi. Bu shuni anglatadiki, qayerga masjid qurilayotsa, demak, ana shu yerga bilingki, payg'ambarimiz Muhammad sollallohu alayhi vasallamni vafot etganlaridagi yuvintirgan suvi shu yerga tomgan bo'lar ekan, rivoyatga ko'ra. Endi haligi odam savol beribdi: "Siz qayerdan bildingiz buni?" debdi. Degan ekan, endi og'zini juplab aytmoqchi bo'layotgan ekan, "Maylimi, qayerdan bilganingizni men aytsam?" debdi. "Ayting", debdi. Degan ekan, "Siz bugun tahajjud namozini o'qib yotdingiz. Shunda sizni tushingizga bir odam kirdi. Sizni bir oq yaxtali odamni oldiga yetalab bordi", debdi. Degan ekan, hayron bo'lib qolibdi haligi shayx. Ha, shunaqa bo'ldi, debdi. Degan ekan, siz borib so'ragan zot payg'ambarimiz Muhammad sollallohu alayhi vasallam bo'ladi. Sizni shu odamni oldiga olib borgan zot men bo'laman, degan ekan. Bu olim, ulamo, shayxlarimizni hammasini hurmat qilishimiz kerak ekanki, bir biriga bog'liqlik bir xislati bor ekanki, Allohim shu ilmlarni yuqtirgan ekan. Menga aytib bergan hoji akamizni ham Allohim o'zi umrlarini ziyoda qilsin, ilmlarini ziyoda qilsin. Shu voqea yoqqan bo'lsa, sizlarni biliminglarga ozgina bilim qo'shgan bo'lsa, shu To'lqinboy hoji Soliyevni duo qilib qo'yasizlar.